welcome back to today's interview with Webmaster Trade. Joining us is a representative from our customer support department in Uzbekistan, along with an experienced trader who will be sharing his journey, strategies, and real insights from his trading experience. Let's get to know each other first. Your name? Assalomu alaykum, ismim Shohrux. Vmaster Trade kompaniyasining O'zbekistondagi mijozlarni qo'llab-quvvatlash bo'limi rahbari bo'laman. Sizning so'nggi qilgan payoutingiz bo'yicha bir qancha savollarim bor edi. Avval tanishib olsak, ismingiz, siz? Ismim Muzaffar. O'zbekiston Respublikasi, Namangan viloyati, Namangan shahridanman. Shu yoshim 40 da. That sounds great. What sparked your interest in trading? What motivated you to get started in the trading field? Savdoga nima sababdan qiziqqansiz? O'zi asli tradingga kirib kelishingiz sabablari nima bo'lgan? Tradingga kirib kelishim sabablari shu sohada o'zi mana ijtimoiy tarmoqlar, boshqalarni qarab turganda chiqib qoladi reelslarda. Bu narsa bir yilcha oldin boshlandi bu narsa. Shunaqalarda ko'rib keyin nima soha ekan deb boshqa qilib turib, bu o'zi asli trading mana qo'shimcha daromad manbaim deb hisoblanadi. O'zimni boshqa ishlarim bor, bir ikkita xususiy boshqa yurg'izib qo'ygan narsalarimiz bor. Shularning orqasidan asosiy daromadlarimiz u yoqda. Keyin shu qo'shimcha daromad ko'rishga qiziqish uyg'ondi. Buni orqasidan keyinchalik har xil o'sha o'zimiz O'zbekistondagi bir ikkita professional treyderlarning fikri, boshqasini eshitish orqali shu sohaga bir qiziqib ko'rishni boshladim. Shunaqa qilib kirib kelib qoldim tradingga. It's perfect. How long have you been actively trading? Zo'r. Faol ravishda trading bilan qanchadan buyon shug'ullanasiz? Hozir bir 6-7 oy bo'ldi. Where or who did you first hear about our platform from? Vmaster Trade kompaniyasi, ya'ni bizning platforma haqida birinchi marta qayerdan yoki kimdan eshitdingiz? Birinchi marta Vmaster Trade prop kompaniyasi haqida algoritm gruppasi bor O'zbekistondagi. Algoritmchilarning shu anaqa chat gruppalari bor. O'shanaqalarda bir ikkitalar shunaqa prop kompaniya bor ekan, ishonchlimi u bu deb o'zaro bir-biri bilan yozishganda shu chat gruppada o'shanda xabar topdimda, keyin ichiga kirib qiziqishni boshladim bu narsani. Nima ekan deb narsa qilsam, keyin yaxshi buni oldin men bitta Funded Next degan prop kompaniyaga bir qiziqqandim avgust sentyabr oylarida o'tgan yil. Keyin uni o'sha imtihonlari o'ziga yarasha ikkita etapli shunaqa narsalari bor ekan. Undan keyin sizga o'sha depozit berar ekan. O'sha depozit orqali keyin savdo qilsangiz, keyin o'sha payout qilishingiz mumkin ekan. Va bunda Vmaster Trade'da tayyor shotlar to'lovni qilasiz. Faqat o'sha risk qonun qoidalarga amal qilgan holatda ishlasangiz, payout darajasiga chiqishingiz mumkinligini anglab yetdim. Funded Next'da to'g'risi bir marta o'sha shot olib, uni slip qilib yuborganman. Buni haligi boshqara olmasdan risk boshqa qilib. Keyin Vmaster Trade'da shu chat gruppalar, keyin community'mi, Vmaster Trade community gruppa bor. Sizlarda hamkor hamkorlaringni bilan birgalikda ochilgan. O'sha yerdagi qizlar bor. Asosan Saodat ismli qizida o'shaning reklamalari, boshqalarni ko'rib, keyin qiziqib, u bilan yozishib, yana ham podrobniy sal oldim ma'lumot. Keyin o'sha o'zingizning Telegram gruppalaringizda O'zbekistondagi bog'lanib, kirib, shotlarni sotib olib, boshqa qildim. O'zi asli bu payout qilguncha men bitta 50 minglik, bitta 100 minglik shot slip qilganman sizlarda ham. Endi u narsa hammasi o'ziga yarasha riskka amal qilmaganlik, boshqa o'zimning xatolarim orqasidan kelib chiqqan bu narsalar. Bu 3-marta keyin baribir shot sotib oldim, boshqa qildim. Yo, mana Xudoga shukr, unda rezultat bo'ldi. Bu birinchi payout bo'ldi menda. Xudo xolasa, endi bu yo'q ham ancha tushunchalar hosil bo'ldi, davom etamiz. You stay confident until the very end and truly believe you could reach the payout. Oxirigacha ishongansiz, shu payoutgacha borishingizga, to'g'rimi? Ishonchingiz qolmagan. Shunaqa ozgina orada chatlarda, gruppalarda yozishganda ham endi bir ikkitalar
bu ishonchlimi, bumi degan narsalarni ham endi o'qidik kompaniya haqida. Bular rostdan ishonchlimi, bu deb keyin sekin yo internetda ko'rib, odzivlar boshqalarni ko'rganimda haqiqatda ofitsialniy kompaniyaligi, ofitsialniy o'sha rezultatlar, boshqa narsalar hammasi ishonchliligini hosil qilgandan keyin baribir счет sotilayotganda ham o'ziga yarasha rasxod qilasiz, to'lov qilasiz, uni ham o'ylab turib. Endi biz baribir biznes vakili nima deydi, $1 ham o'ylab ishlatamiz-da, hisob kitob qilib. To'g'ri. O'shalarni tekshirib, boshqa qilgandan keyin kirib bordim kompaniya bilan ishlashga. Shunaqa natijalarga erishdik. Mana Xudo xolasa endi davom etyapmiz hozir ham. Now let's talk a bit about your trading methods and strategies. Could you show us your MetaTrader or TradingView platform? Juda yaxshi. Savdo usullaringiz va strategiyalaringiz haqida bir oz to'xtalib o'tsak, MetaTrader yoki TradingView ilovasini ko'rsata olasizmi, ya'ni hisobingizni? Ko'rsata olaman hozir. Xo'p, mana sizlarda hozir данное время o'sha bitta payout qilganimdan keyin yana hozir счетim ochib berilgan payoutdan keyin, litsenziya sertifikatini olgandan keyin hozir endi данное время o'sha 100 minglik счетim 96 mingda turibdi. Endi bu hech qanaqa hozirgacha narushение, boshqa blokka tushmagan holatda, ogohlantirishlar bo'ladi-ku. Endi buni o'ziga yarasha sabablari bordi. Bir ikkita joyda sal risk oshirib yuborganimiz, keyin mana oxirgi paytlarda bilsangiz juda katta impuls bilan bozor ishlaganini boshqa hisobiga sal pastlab qoldi. Endi Xudo xolasa buni ko'tarib olamiz. Bunaqa jarayondan oldin ham o'tdim. Endi hozir men asosan strategiya boshqalarda bozordagi holatdan kelib chiqib, siyosiy holatlarni hammasini bozorga solishtirgan holatda, mana misol uchun hozir bozor deylik mana 4980, 4990 shunaqa atrofida ham bitta zona bor. Sell zona bor, boshqa bor, lekin buni yorib o'tib ketish holati ham bor. Kecha ham misol uchun bir ikkita buy zonalar bor edi, ularni ham yorib kuchli impuls bilan ketib qoldi, boshqa bo'ldi. Hozir asosiy holat bozor flat holatida bu. Bunaqa paytda ko'p ham o'sha zonalarni buzib o'tmaguncha, boshqa qilguncha bozorga kirmay turaman. Mana hozir данное время ham hech qanaqa mana сделкаларым yo'q, hozir ochmaganman. Asosan kutish kerak, bozorni shu bir tarafga harakatini, o'sha zonalarni yorib o'tgandan keyin yo sellga yoki buyga tasdiq bergandan keyin shuni keyin retestidan сделка ochib kirib olaman bozorga. Asosiy holat strategiyam eng asosiy ma'nosi bozorni ko'rish, kuzatish va momentida kirishdan iborat o'sha momentda. Many traders actually follow different strategies such as ICT and others. What strategy do you personally use? Do you have a specific approach of your own? Ko'plab traderlar bir qancha strategiyalarga amal qilishadi, ya'ni ICT deyishadi. Yana bir qancha strategiyalari bor. Hozir xayolimga esimga kelmayapti. Siz qanday strategiyalardan foydalanasiz? Yo o'zingizni bir maxsus strategiyangiz bormi? Yo'q, men ko'p ham u traderlar aytayotgan strategiyalardan foydalanmayman. Men asosan mantiqiy holatda bozordagi shu shamchalarni kuzatgan holatda, bozorda kuchli impuls emas, normal holatda o'sha o'sish yoki uptrend yoki downtrend shunaqa trendlar davom etayotgan paytda shunga kelib turib, o'sha moment poylab turib kirib olaman bozorga. Sounds great. Which trading pairs do you mainly focus on? Juda yaxshi. O'zi asosan qaysi paralarda ishlaysiz? Asosan tilla dollarda. Tillada. Now let's talk about trading psychology. When it comes to managing positions, how do you decide which trades to enter and which ones to avoid? Endi savdo psixologiyasi, trader o'zini holatini qanday ushlash va shunday bir masalan bular tradingdagi asosiy bo'limlarga to'xtalib o'tsak, qaysi savdolarni ochish va qaysilarini o'tkazib yuborish qarorini qanday qabul qilasiz? Xo'p, mani eng asosiy qoidalarimdan bittasi yangiliklar chiqadigan dunyo o'sha tilla bozorida deylik, yangiliklar chiqqan paytda qanaqadir juda katta impulslar bilan bo'ladi.
jarayonlar yoki o'sha pastga yo uptrend, downtrendga o'zgarib ketib qoladi, downtrend, uptrendga o'zgarib ketib qoladi. Asosan ko'proq yangiliklar chiqadigan, bo'ladigan vaqtlarni e, bilib turib, o'sha qaysi vaqtlarda e'lon qilinadi. Mana misol uchun CPI'lar bor, non-farmlar bor. O'shanaqa yangiliklar paytda kirmayman men ko'proq. Faqat kuzataman, сделкаларim bo'lsa yopib qo'yaman unaqa paytda. Shu keyin asosan ochganda men razgon qilmayman, unaqa razgon boshqa narsadan foydalanmayman. O'sha trendlarni aniqlagan, hozir oldingi so'zlarimda aytib o'tganimdek, trend aniqlagan holatda o'shanga uveren bo'lsam, сделкаlarni ochib, o'sha orqali kiraman. Ko'proq katta lotlarni ochmayman. Mana misol uchun 100 minglik счетda ishlagan bo'lsam, 100 minglik счетda ishlaganimda bitta сделкаlarni ochganimda, endi bir nechtaga bo'lib ochgan taqdirimda ham eng maksimalni bir lotga ham yetmagan счет ochganman. Misol uchun deylik, общий 0.5 ga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'sha 0.05 dan 10 ta bo'lishi mumkin. O'sha ba'zida shpilka qo'yadi-ku, soyasini tiqadigan joylari bor. O'shanaqa joylarda o'sha uveren, mana bu bozor manipulyatsiya qilyapti bu holatda. O'shanda o'sha yarim lotni deylik yoki 0.7 lotni bo'lib tashlayman men bunga. Chunki o'shanaqada keyin o'sha bozor men aytgan tarafga o'sha yurgandan keyin, men taxmin qilib hisob kitob qilgan tarafga yurgandan keyin o'shanda hamma сделкаларimiz o'zi foydada chiqadi, boshqada chiqadi. Keyin bir kunda o'sha masalan men hozir ishlayotgan счетdagida kunlik prosatka 5%, общий счетdan 10% bo'lsa, unaqa kunlik prosatka 5% ham ortidan quvmayman. O'rtacha men o'zimga 1-1.5% hisob kitob qilib olganman. O'sha kunda deylik 1% yoki 1.5% foydada yoki minusda prosatkada chiqsam, o'sha yopaman. Chunki aytdim-ku, oldingi holatlarda sliv qilganman счетlarni, boshqalarni. Ulardan kelib chiqib turib, ошибкalarim o'ziga yarasha o'sha nima desa, dars bo'lgan narsalardan olib turib, bozor orqasidan quvish yoki bozorga na prinsip ketish, unaqa narsalarni уже to'xtatganman men. Chunki bir ikki marta boshqada o'sha ziyon qilganingizdan keyin, boshqa qilgandan keyin odam o'zi tarbiyalanib qoladi avtomatik. Experiencing a loss, especially closing in the negative, can be tough. If I'm not mistaken, your payout was around $8,000, correct? Adashmasam, sizni qilgan payoutingiz $5,000 atrofida edi. 10,000 ha. $10,000. That's impressive. And to confirm, you didn't use any robot or expert advisor to achieve this payout, right? Ya'ni bu payoutga kelishingizda biror bir robot yoki expert advisor menimcha foydalanmagansiz, yo? Yo'q, umuman unaqa narsalardan foydalanmaganman. Ko'proq meni savdo logikam bozor holatini kuzatish. Asosan bir kun davomida meni asosiy vaqtim, endi qo'shim o'zim ishlarim bor, endi undan maksimalni bo'sh vaqt topganda kiraman. Asosiy vaqtim kuzatishdan iborat bo'ladi. Bozorda unaqa kechgacha yoki 2-3 soatlab o'tirmayman. Ko'proq kuzatib turib, o'sha momentida qanaqadir bir 15 minut, yarim soat ichida savdoni qilaman. Natija yoki plus yo minus bo'lishidan qat'iy nazar o'sha kunni yakunlayman. Shuni orqasidan nima desa, azartga berilmaslik asosan. Orqasidan stabilniy ishlab, o'sha disiplina bilan ishlash orqasida natija qildik, xudo xolasa. Sounds good. Many traders struggle with losses, and you have experienced them as well. If you close the day at a minus, say 1.5 or 2%, how do you handle that situation emotionally and mentally? Yaxshi. Ko'p traderlar umuman sizda ham aytishingiz bo'yicha minuslar bo'lgan va shunday holatlarda shotingiz, hisobingizda ochgan сделкалаringiz minus bilan yopilsa, aytaylik 1.5%, 2% minus yopilsa, o'sha kuningiz qanday yengib o'tasiz shu holat? Lekin haqiqatda odamga minus o'zi inson zotiga ta'sir qiladi. Bu nima desa bo'ladi, psixologически как yengilroq udar bo'ladi bu narsa. Odamni настроенияsiga ta'sir qiladi, boshqa qiladi. O'sha kunda men
qanaqadir yo mani o'zim ishlarim bo'lgani sabablimi, boshqa bo'lganligi sababli o'sha kuni minus, masalan 1% yo 1,5% deylik, общий счетdan $1000 yoki $1,500 minusdaman o'sha kuni, bo'ldi yopaman. O'sha bozorda yana holat shu bilan iloji boricha kuzatmayman o'sha kuni. Qaytib bozorga analiz kirmayman, o'sha kun men uchun tugadi bo'ladi. Endi 1-2 marta adashmasu bir qiziqish orqasidan deb kirgan paytlarimda, chunki bilganman oldingi slivlarimda minus bilan yakunlangandi, ya'ni dalshi shunaqa narsalar. Endi bilasiz, shotingizga nisbatan pulingiz kamayib borganda odamga o'zi psixologik ta'sir qilish boshlaydi bu narsa. Bu narsa qoplash kerak, yana o'sha 100 mingga chiqish kerak deb, misol uchun 100 mingga chiqib, endi u yog'i plusga kirish kerak degan narsalar bo'ladi. O'shaning uchun lutchi bir kunda endi 5% gacha ruxsat berilgan bo'lsa ham bir marta bir qildim 3,5 ming minusgacha kirdim. O'sha shotim oxiri sliv bo'lib ketdi bu narsa. Lekin o'sha 1%, 1,5% risk bilan ishlaganim, yaxshi disiplina bilan ishlangani rezultat bilan yakunlandi. Endi odatda men mo'ljallagan narsa bo'lmasdan deylik minusda yakunlagan kunlarim ko'proq o'zimni boshqa ishlarimga chalg'iyman. Yoki o'sha do'stlar, oshna-og'aynilar bilan qanaqadir o'sha o'tirish yo nimadirga borib, o'sha yerda ular bilan ozgina gaplashib, gurunglashib, boshqa qilib, hazil-huzul qilib sal yengaman. Kichkina stresslar bo'ladi, baribir. Shunaqa qilib chiqib ketaman vaziyatdan. Endi keyingi kunga o'sha qanaqadir boshqacha nastroy, yaxshi energiya, boshqa bilan kirganingizdan keyin baribir bilasiz, nastroyeniya, kayfiyat yaxshi paytda insonning fikrlash ham, tahlil qilish hammasi o'ziga yarasha haligi aniqroq, tiniqroq bo'ladi odamda. Ko'proq o'sha nastroyeniyani tushirmaslikka harakat qilaman. Absolutely. Mood plays a key role in trading. Now let's touch on another crucial factor. How important is patience in your trading journey? Tradingda kayfiyat juda ham muhim va keling yana bir muhim narsa haqida gaplashib o'taylik. Sabr qanchalik muhim tradingda? Ya'ni kutish. Sabr nima desam ekan? Endi foizlar hisobida oladigan bo'lsak, meni o'zimning shaxsiy fikrim kamida 90% sabr kerak bunga. Sabr kerak, kamida 90% bilim, boshqa narsalar ham hammasi kerak o'z o'rnida, boshqasida. Lekin o'sha sabr kuchli psixologiya, nafsni kontrol qilish, nafsni nima desa bo'ladi, o'z vaqtida nafsni jilolay bilish, o'sha narsalarga ham baribir hammasi sabr, emotsiyani boshqarish, o'shalar orqasidan bo'ladigan narsa. Meni shaxsiy fikrim kamida 90% sabrdan iborat. Aytdim, ba'zi shunaqa kunlar bo'lgan, 1 kun, 2 kun, 3 kunlab ham kuzataman. Qanaqadir zelka ocha olmaydigan vaziyatlar kelib qolsa ham quvmaydigan bo'ldim hozir. O'sha boya aytganimizdagi minuslar odamni tarbiyalaydi. Endi bundan ham qanaqa darajada tarbiyalanishi insonni baribir o'ziga bog'liq bu narsa. Kimdir dars oladi, kimdir dars olmaydi, azartga beriladi, bozor orqasidan quvadi, boshqa bo'ladi. Endi bozorda bilasiz, sabrsiz juda qattiq jazolaydi. Sounds great. Now let's talk a bit about your experience with Master Trade. What is your overall opinion of our platform, and will you recommend to others? Master Trade, ya'ni bizning platforma bilan tajribangiz haqida ozgina to'xtalib o'tsak, bizning platforma bo'yicha umumiy tajribangiz va fikringiz qanday? Bizni boshqalarga tavsiya qilasizmi? Ha, tavsiya qilaman. Master Trade ana bir marta payout qildim-ku. Payout qilgandan keyin oldinlari ham baribir surishtirib boshqa ishonchim bo'lgan. Baribir payout qilganingizda haqiqiy ishonch paydo bo'ladi-da. Endi o'sha lekin u davrga tavsiya qilasiz, to'g'ri. Oldinlari ham misol uchun tavsiya qildim. Biz o'sha bir ikkita jiyanlarimiz, boshqalarimiz bor shu sohada yuradigan, ba'zida bir maslahat, boshqa narsa ham so'rab turaman. Ularga ham tavsiya qildim. Ularda ham menimcha yaqin kunlardan rezultatli natijalar bo'lib qolsa kerak. Lekin Master Trade shu O'zbekiston traderlar ichidagi obro'sini o'sib borayotganini Telegram gruppalarda
yoki ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib turibman. Yaxshi, oxirgi deylik, man bilganim o'sha bir 5 oy, 6 oydan buyon Vmaster Trade'ni prop o'sha kompaniya ichida, boshqasida nima desa bo'ladi, komandasini ichida yurgan bo'lsam, anchagina oldingiga qaraganda juda ko'pchilikda qiziqish ko'paygan. Bu ayni o'sha endi bilasiz, baribir bu ham hamma soha ham boshqa как biznes desa ham kompaniyani o'sha treyderlar bilan boshqalarda hamkorlikda ishonchli hamkorlik yo'lga qo'yilayotgani yoki mana sizlar rasmiy vakillarni o'z vaqtida murojaatlarga, boshqalarga labbay deb javob berayotgani, hamkorlarni yaxshi samarali xizmat qilayotgani, bu narsalar ham o'sishga Muhim olib kelyapti. omillar. Endi muhim omillar, bu narsalar muhim omillar. O'zi bemalol men ko'p treyderlarga aytardimki, buni har xil o'zi yana yo'llari chiqdi. Misol uchun shot olishda ba'zida 2 kun 3 kunda ham yechsa bo'ladiganlar hozir chiqdi. Oxirgi yangiliklarni kuzatib turaman. Boshqa 10% profit targetgacha borilmaydi, boshqa qilinmaydi. 2 kunmi, 3 kundami shunaqada o'zi yetsa bo'ladi. O'ziga yarasha shartlari bor, boshqalari bor. Shunaqa shartlarni ham ishlab chiqarayotgani ham kompaniya uchun yaxshi deb o'ylayman. O'sha baribir biz insonmiz, o'shanaqa bir ikkita narsa yangiliklar chiqayotgani, o'sha siz aytgandek, sabrsiz insonlar uchun ham qo'l keladi bu narsa. Qo'l keladi. Chidolmaydigan, oxirigacha bora olmaydigan. Chidamaydigan, o'sha 10% bajarguncha chidolmay. Chunki men o'zim bildim, 10% bajarguncha ham juda insonni sabri yaxshi bo'lishi kerak ekan bu narsa. 10% deb kichkina eshitilaveradi. Bu narsa men boshida bitta 50 minglik shot olganimda 10%, 5 ming bo'lsa, kuniga $1000 dan qilsam, o'sha 5 kunda xullas yakunlab qo'yarkanman bu narsani deganman-ku. Oxiri slip bo'lib ketdi u. Bir marta blokka tushdi, keyin slip bo'ldi. Undan keyin qaradim, endi bizda nima desam bo'ladi? Biz men o'zimni bizneslarim, boshqalarim bo'lgani uchun ko'rdimda, yo 100 minglik olaman dedim, raz ishlaganga yarasha yaxshiroq foyda qilay degan maqsadda. Bo'pti, unga ham risk qildik, boshqa qildik. Unda ham lekin o'sha sabrsizlik. Men xullas qisqa qilib aytganda, hamma slip bo'lgan narsalar sabrsizlikning orqasidan bo'ldi, azartga berilish. O'sha o'zingizga belgilangan rejani bajardingizmi? Deyli bir kunda 1% yo plus yo minus bilan yakunlansam bo'ldi, yakunlayman, bozorga chiqib ketaman o'sha kun savdoni to'xtataman dedingizmi? O'sha narsani bajarmadingizmi? Deyarli 10 tadan 9 ta holatda bozorda jazolanar ekansiz. Shunaqa narsa. O'sha yangiliklar payti, ayniqsa katta siyosiy yangiliklar bo'layotgan paytda bozorda o'shanaqa paytda juda ehtiyot bo'lib turish kerak. Chunki katta impulslar paydo bo'ladi. Shunaqa iloji bo'lsa kirmay turgan ham ma'qul bu narsada. Thank you for your conversation. Yes, if you have any suggestions or complaints to improve our company, feel free to say in this part of the interview. Suhbat uchun rahmat. Suhbat so'ngida bizning kompaniyani yaxshilash uchun biror bir takliflaringiz yoki shikoyatlaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. Umumiy holatda kompaniya ishlash sistemasi, kompaniyani o'sha rasmiy vakillari, rasmiy doiradagi klientlar bilan ishlaydigan vakillarni umumiy olganda juda yaxshi, a'lo darajada ishlayapti. Treyderlar bilan, boshqalar bilan. Endi yana ham takliflari, mana misol uchun hozir aytdim-ku, oxirgi chiqqan yangiligini sabrsiz treyderlar uchun chiqqan narsalar bular. O'shanaqaroq xilma-xilroq paketlar deydimi, mijozlarga taklif qilinayotgan paketlar, tovar desak ham bitta o'sha tovarlarni xilma-xilligi sal yana ham insoniyat psixologiyasidan, insonlarni nima desa bo'ladi, fikrlash doirasidan kelib chiqib turib, shu narsalarga e'tibor berib, yangiliklarni qilib turilsa yaxshi bo'ladi. Chunki endi bizni o'zbek xalqi qiziqqon xalq, emotsiyaga boy bo'ladi. Ular qanaqadir bizni xalqimizni mentalitetida kutish, sabr qilish juda endi boshqa xalqlarda ham nisbatan sal sabrsizlik bor, gap to'g'risi.
O'shanaqa narsalarda shu bir yangiliklar qilish. Endi bitta anaqa mana Trustpilot kommentariy yozildi-ku, shu Trustpilot kommentariy yozilish jarayonida boshqada mana to'g'risi anchagina qiyinchiliklar bo'ldi. Kommentariy yozasiz, admin qilib yuboradi. Kommentariy yozasiz, admin qilib yuboradi. O'shanaqa joylarda endi bu narsa balki sizlarga bog'liq emasdir, boshqa. Endi buni sababini surishtirsam, oldinlari o'sha hamma payout qilib ketavergan, bitta chiroyli fikrini bildirmagan, boshqa deyishdi, boshqalar deyishdi. U narsalar ham to'g'ri qabul qilish kerak. Lekin o'sha Trustpilotda ana yozasiz kommentariy, hech qanaqa bir misol uchun sun'iy intellekt boshqani deylik qo'llamagan holatda yozib boshqa qilsangiz ham admin qilib yuboradi, sababini aytmaydi shular. Hamma daniyalaringizni boshqalaringizni kiritganda ham. Endi agar shuni xohlardimki, qanaqadir sizlarda imkoniyatlar bo'lsa, shular shu kompaniya bilan shu nima desa bo'ladi, otziv yoziladigan kompaniya bilan, ular bilan bog'lanish narsalar bo'lsa, shu taraflarni ham sal nima desa bo'ladi, qanaqa bir o'ng ko'z bilan qarasa shunaqa narsalarga, endi haqiqati realni yozyapti, o'sha trader boshqa shunaqa holatlarda sal qiyinlashtirish, boshqa narsalarda agar qo'lingizdan kelsa, ularga bir aloqaga chiqqan holatda shu tarafini sal yumshatib qo'yilsa yaxshi bo'lardi deb o'ylayman buni. Suhbat uchun katta rahmat. Takliflaringizni inobatga olamiz. Keyingi savdolaringizda omad. Okay, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlarga ham kompaniyangizga katta muvaffaqiyat tilayman, omadlar tilayman. That concludes today's interview. Thank you to our guests for the valuable insights, and sincere thanks to our support team for the great assistance. See you in the next session. We master trade.